Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, azizlarim, ham yurtlarim, ham shaharlarim, aziz o'zbek xalqi. Ushbu bugungi videomizda sizlarga Sarvari koinot Allohning rasuli, rasuli akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning amakisi Abu Tolib Hazretlerinin oğulları, yani Hazret Ali'ni dünyaya gelişi doğrusudaki mavzuga toxtalamiz. Yani bu mavzuda Hazret Ali'ni tug'ilishlari deb keltirilibdi. Yani Hazret Ali'nin to'liq hayoti doğrusudaki qissa emas. Aksincha Ali'nin tug'ilishi degan qisqacha mavzu ekan. O'shani inshaalloh bugun sizlarga o'qib beraman. Ali'nin tug'ilishi. Milodiy 600-yilda Abu Tolib o'g'il ko'radi. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning amakilari Hazrat Abu Tolib o'g'il ko'radi. Bungacha bo'lgan vaqtda ham o'g'illari bo'ladi. Zubayr ismli o'g'li bo'ladi. O'sha o'tgan mavzularimda aytib o'tgandek. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda o'zi milodiy 570-yilda tug'ilgan deb bu kitobda keltirilgan. Ba'zi bir manbalar desa, milodiy 571-yil tug'ilgan deb keltiriladi. Ushbu qo'limdagi kitob Muhammad payg'ambar qissasi va hadislar nomli kitob. Bu kitob 1991-yil 1991-yil Toshkent shahrida Kamalak nashriyotida bosib chiqarilgan kitob. Ushbu kitobda tahririyatdan tahrir etib chop etilib chiqish paytida marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh hazratlari o'sha paytlari muftiy lavozimida bo'lgan ekan, ya'ni muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasini raisi bo'lgan paytlari ekan. Ushbu kitob Toshkent shahrida 1991-yil milodiy yil bilan 22-yanvar sanasida Kamalak nashriyoti orqali bosib chiqarilgan ekan. Hijriy sanasi esa 1411 hijriy sana Rajab oyining 5-kuni bo'lgan ekan. Demak, ushbu kitobda ko'rayapsizlar, bu kitob ham ishonchli kitob. Bu kitobda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda tug'ilishi degan mavzuda Muhammad payg'ambarimiz milodiy 570-yilda Makkada tug'ildi deb keltirilgan. O'sha Muhammad payg'ambarimizning tug'ilish mavzusida keltirilgan o'sha manba. Kimlardir esa 571-yilda deydi milodiy, hamma har xil yilni to'g'ri deb biladi, lekin bu kitobda 570-yil deb keltirilgan ekan milodiy. Ushbu kitobda chop etilish paytidagi o'sha mas'ul bo'lgan xodimlar, ya'ni din ishlari bo'yicha mas'ul bo'lgan xodimlar, ya'ni O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasini raisi muftiy lavozimida ishlagan Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari, ya'ni o'sha paytlari shayx maqomida bo'lmagan, muftiy maqomida bo'lgan ekan marhum Muhammad shayx Muhammad Yusuf hazratlari rahmatulloh hazratlari. Xo'p, demak mavzuga qaytsak. Ali'nin tug'ilishi. Milodiy 600-yilda Abu Tolib o'g'il ko'radi. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda shu taxminan 30 yosh bo'lgan paytlari. Chunki payg'ambarimiz o'zi milodiy 570-yil dunyoga kelgan bo'lsa, amakisini o'g'li Abu Tolib amakisini o'g'li jiyani Ali 600-yilda, milodiy 600-yilda dunyoga kelar ekan. Milodiy 600-yilda Abu Tolib o'g'il ko'radi. Abu Tolibning xotini Fatima bin, ya'ni mana shu yerda yana bitta ahamiyat berasizlar. Fatima bin ismini Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizda Fatima
qizlari bilan adashtirib yubormaslik kerak. Bu yerda Ali hazratlarining onasining ismi Fatima bin bo'lgan. Abu Tolibning xotini Fatima bin Asad edi, ya'ni Fatima bin Asad edi. İsim familiyalar bo'lganda o'sha paytlari, sharflari. Uni Muhammad payg'ambarning qizi Fatima bilan adashtirmaslik kerak, ya'ni Hazrat Ali'ning onalarini to'liq ismlari Fatima bin Asad edi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizning amakilari Abu Tolibning xotini Fatima bin bag'oyat taqvodor ayol edi. Ali'ning tug'ilishidan sal oldinroq u ibodat qilish uchun Ka'batullohga borgan edi va g'oyibdan kelgan ovoz uni ichkariga kir deb buyuradi. Ya'ni Fatima bin Asad onamizga. Devor surunib yo'l ochilgach, Ka'batulloh ichkariga qarab Fatima bin ichkariga kiradi va devor yana bekiladi. Qurayshlar buni eshitib, bu voqeani eshitib hayajonga tushishadi. Ular kelib Ka'batullohni yoniga kelib, Ka'batullohni eshigiga kalit solib ochmoqchi bo'lishadi qulflarini. Biroq qancha urinishmasin, qulflarga solingan kalitlar aylanmaydi. Ular Ka'ba eshigini ocha olmay, taqdirga tan berishadi. 3 kundan so'ng, orada 3 kun o'tgandan keyin Ka'batullohni ocha olmagandan keyin 3 kundan so'ng Hanguman Qurayshlarning ko'zi o'ngida qulflar o'z-o'zidan yechilib, Ka'batulloh eshigi ochiladi. Eshikda chaqaloq Alini bag'riga bosib Fatima bin tashqariga chiqadi, Ka'batullohdan tashqariga chiqadi. Alining tug'ilishini eshitib Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz Ka'batulloh tomonga oshiqadi, shoshiladi. Fatima bin ichkaridan chiqib kelib bolani Muhammad payg'ambarimiz qo'liga tutadi. Shunday qilib Alining dunyoga ko'z ochib birinchi ko'rgan kishisi Muhammad payg'ambarimiz bo'ladi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz bo'ladi. O'sha paytda majusiylar, majusi, ya'ni arablarning orasida majusiylar bo'lgan, majusi arablar bo'lganlar chaqaloqni tug'ilish paytida o'sha chaqaloq tug'ilarkan, uni shaytonlar o'rab olishadi va shu sababli bola chinqirib yig'laydi deb shu gapga ishonishgan ekan. Ular go'dak Alini nuqul tabassum qilishini ko'rib hayron qolishadi. Ya'ni payg'ambarimizning muborak qo'llarida o'sha chaqaloq Ali nuqul kular ekan, tabassum qilar ekan. Fatima bin keyinchalik o'g'li Alini Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni tarbiyasiga topshirishadi. Ali hazratlari, ya'ni bola o'sha Hazrat Ali Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni doimiy yo'ldoshiga, ya'ni hamrohiga aylanadi. Bolaligidan o'sha payg'ambarimizni tarbiyasida, yonlarida katta bo'ladi. Hatto kechalari ham payg'ambarimiz bilan yonma-yon yotishadi bir xonada. Demak, azizlarim, Hazrati Ali'ni tug'ilishlari degan mavzu bu kitobda juda ham qisqacha keltirilgan ekan. Hazrati Ali'ni tug'ilishi, hayoti to'g'risidagi hikoya o'zi asli katta hikoya, lekin bu kitobda Ali'ning tug'ilishi degan jumlasi orqali mavzu qisqagina keltirilgan ekan. Azizlarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga katta rahmat. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Kanalimni kuzatib boringizlar. Barchangizga rahmat. Keyingi videolargacha ko'rishguncha.